Hammaga salom, bolalar. Bugun sizlar bilan Abdulhamid. Nimaga bunaqa iflos kayfiyatda boshlading desalaring, shunchadan beri videoga olinyapti deb o'ylovdim, lekin olinmagan ekan. Yo'q, olinmagan ekan. Ajini qurdim man. Mana olib keldim. Buyog'idan olib keldim. Aytlarni чётко qildim. Olinmagan ekan. Бля. Shundan davom ettiraverasizlar endi. Bu to'rtinchi qism bo'ladi. Hozir 2 minut. Sizlarni shipingiz qaytdi. Xudoga shukr. Endi buni davomini ko'raverasizlar. Ikkita videomda shunaqa bo'ldi. Ashuncha joylarda qurdim. Birinchi qismini olayotganimda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Videoga olyapti deb o'ylab, video olayotgan joyimda u Iplos X rekorder olmayotgan ekan. Sizlarga maslahat berib ketaman. Endi bu bo'yicha mutaxassis bo'lib ketaman. Sizlar videoga olayotganda videoga olyapman deb o'ylasalaring adashasizlar, chunki olinmayotgan. Ha ha ha. Ashuncha narsa qiluvdim, блядь. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Lekin shunaqa alam qilyapti. Shuncha mehnat qilib video olganim olinmayapti. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman, bolalar. Bugundan boshlab like bosmagan kal bo'lib ketsin. Kim like bosmasa kommentariyaga kirib "Men kalman" deb yozib ketsin. Shuni kim like bosmaganini bilib olamiz. Bombardiro krokodilo, bombar bombar, bombar bombar, bombar bombar, bombar bombar. Бля, shunaqa qilib ashuncha olgan gaplarim, nafasim qisilib gapirgan gaplarim hech biri olinmagan. Bu nimasi? Irg'itib yuborgim kelyapti, bor. Ishoninglar, irg'itib yuborgilarim kelyapti mana. Bugungi videoni biz mana shu naqani qurib tugatamiz. Bundan asablarim dosh bermaydi bunga. Albatta sizlar to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bo'lmasam videoni davom etamiz. Bum bom bom bum bom bom. Stop. Eshik chiqish bu yoqda ekan, demak eshik mayda bo'ladi. Eshik bor yonimda. Nima deyapsizlar mani? O'sha nima deydi, zapal tog'a deydimi? Xuddi ashimanda-man. Xuddi ashiman. Ashim bilan bir xilman. Xuddi o'zim ashini. Bor ichaninglar. Ana, xato qo'yilyapti. Bugun kunim omadsiz boshlandi. Umuman omadsiz boshlandi. Lekin Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Suyunchi beringlar bolalar. Biz 500 tadan oshdik. Bu katta gap bu. 500 ta bo'lolmayotganlar qancha-yu. YouTube kanalimni birinchi ochishimda men 10 ta obunachiga erishganimda qanaqa xursand bo'lganman, 10 ta obunachiga erishganimda. 100 ta erishganimni uni men bilaman, Xudo biladi qanaqa xursand bo'lganimni. Hozir men 500 tadan oshdim. Buni endi ta'riflab berib bo'lmaydi. Вообще xursandman. Ishoninglar, mendan xursand yo'q hozir. To'g'ri, boshqa youtuberlar 1000 tadan oshgan, 100 000 tadan oshganlari ham bor. Lekin men вообще tez rivojlanyapman. Xursandchiliklar oshyapti. Menga Dream yoqadi, chunki Dreamda Daqovsi muxlislari bo'lsa, sizlarga bitta yomon xabarim bor. Daqovus yolg'onchi. Chunki videolarini ko'r, portlama faqat. Faqat portlama, tepaga chiq. Agar portlasang boru, вообще xafa bo'laman. Urug' aymog'ingni olib kelib olganmisan mani yonimga? Ne ishlasanlar, dumbillar? Bitta ekan. Ha, bitta ekan. Yappa. Yappana papamra. O'zim shoshilganimdan hamma yoqda xato qo'yib yuboryapman. Va nihoyat videomiz tugayapti. Ya, hali poni tugagan yo'q. Anam bambombini guzini ketdimikan? Vatir dropchiligim shekdan bo'linadi. O'zimni vatir drop qilib qochib ketaman. Ana dumbildi. Dumbildi o'zi hali ham turibdimikan? Yo'q, ketibdi. Bu yerda yuribdi. Qoch onasini emzin. Orqaga qaramay qoch. Mana baytlab nima qiluvdik, zinalar quruvdik. Imperiyamizni seriali ham tugash arafasida. Keyingi videoda narsalarni nariyoqqa ko'chiramiz. Uxlab turaylik, video tugaydi. Shu bilan bolalar, sizlar bilan bo'ldi Abdurayus. Hammaga xayr bolalar. Bugun sizlar bilan o'sha sizlar tanigan Reuz bo'ldi. Videoni mana shu joygacha ko'rgan bo'lsalaring, like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Abdulhamid Reuz bo'ldi. Barchaga xayr.